Көмейді әмәз, біле шүрде 20 тоғдам шындай қазір дес қылыш керәді дөң, біле. Оғақ болың. Экрандағы көрген болаға, өчін еқтөет боласыздар, телеграмлардан іштәшілесе емішен мәңіздер. Москвада мана тескор видео алы әпміз, хамма іштен чыққан. Видеоны срочно таярлашке қарар қылдым. Хар күні 30-та, 40-тадан көп инсанды ішлатып, кечкі пәйетке пұлларыны бермей, қочып кетіп өткен екен. Экранда расымда тұрген болы, хамманы алдап пұлыны бермей әпті. Хар күн мағашынаға қылып, группаларге шы номерін ташар екен, мағашы расымда тұрген болы. Харамқор пасредник дегенімді, базы бір пасредниклерге мені мағаны бұ қапым тегіп кетіпті. Пасредник, харамқорлар, сілер білен албатта көрішеміз. Барша жойда харамылар, харамқорлар, hozirgacha bor, bundan keyin ham bo'ladi. Orqada bormi? Hammasi fidalki bo'lib kelyapti-da o'sha bolani nimasidan. Samarqand Tastarxon go'zal kent degan joy. Oti ham ikki xil chiqyapti. Barcha bizni musofirdan kuzatayotgan aka-uka opa-singillarimiz, срочно mana shu videoni like bosib tarqating. Hozirgi paytda musofirdagi aka-ukalarimizdan bizga videorolik keldi. Ekranda ko'rinib turgan mana shu haromxo'r hozirgi kungacha har kuni 30-ta, 40-tadan ko'p insonni Telegramdan ish bor deb chaqirib, ishlatib, kechki paytga pullarini bermay qochib ketayotgan ekan. Aka-ukalar, ogoh bo'lingizlar, videoga maksimal darajada like bosib tarqataylik. Mana shu haromxo'r pasrednikni ham ota-onasigacha video yetib borsin. Haromxo'r pasrednik deganimda ba'zi bir pasrednikalarga meni mana bu gapim tegib ketibdi. Barcha joyda haromlar, haromxo'rlar hozirgacha bor, bundan keyin ham bo'ladi. Agar siz pasredniksiz, haromxo'r emassiz, bu gap sizga tegishli emas. Aka-ukalar, maksimal darajada tarqataylik. Videoni срочно tayyorlashga qaror qildim. Ekrandagi ko'rgan bolaga o'chin ehtiyot bo'lasizlar, Telegramlardan ishlatsangiz ham ishonmangizlar. Kimki mana shu bola haqida ma'lumot bilsa, bizga aloqaga chiqsin, telefon nomer qoldiramiz. Bu haromi bir haftadan beri 30-ta, 40-tadan ko'p aka-ukalarimizni aldab yurgan ekan. Ogoh bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Navro'zbek Moskvadan nima gap YouTube kanali obunachilari, hurmatli obunachilar, hozir mana Moskvadamiz. Moskvada mana tezkor video olyapmiz. Hamma ishdan chiqqan, hamma ishdan qaytgan, hammani ishga taklif qilgan bola mana shu ekranda rasmda turgan bola hammani aldab pulni bermayapti. Har kuni bitta ish topar ekan, gruppalarga nomerni yozar ekan, 20-ta, 25-ta odamni yig'ar ekanda, ishlatib-ishlatib kechqurun o'zi qochib ketar ekan. Telefon nomerini ham iloji bo'lsa Navro'zbek akamdan iltimos qilamiz, ekranda telefon nomerini qoldirib qo'yamiz. Qancha odam ishladi bugun? Mana ishlaganlar hammasidan bir qator so'rab olamiz. Qancha odam ishladi? 20-ta odam ishladi bugun, to'g'rimi? Pullaringizni bermadi haqiqatdan. Yo'q, bergan yo'q. Boshqa kunlari ham ishlashib ko'rganmisiz odamlar bilan? Yo'q. Ishlashib ko'rmagansiz. Xullas mana bolalar ketyapti, hammasi 25-ta, 30-ta bola mana уже hamma bola chaqa boqaman deb bu yerga kelgan mana pulni bermayapti. Har kun mana shunaqa qilib gruppalarga shu nomerni tashar ekan, mana shu rasmda turgan bola. Shunaqa qilib mana odamlarni aldab kechqurun uxlatib ketar ekan pullarni. Ehtiyot bo'lamiz, ogoh bo'lamiz, bunaqa mashinaliklardan ehtiyot bo'lamiz do'stlar. Bitta-bitta like'ni bosib tarqatib qo'yamiz video kengroq tarqalish uchun. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana aka, ishonmasangiz bu yoqda mana oldida ketyapti, bu yerda bor bolalar, orqada bor mana da. Hammasi fidalki bo'lib kelyapti-da o'sha bolani nimasidan. Mana hammasi. Ilhom aka, pulingizni berdim, bermadim, olib ketib qoldim o'sha bola? Ha. Bermadi, to'g'rimi? Nimaga tashlayapman-da, nimaga? Patentingiz kuyib ketmasligi uchun trudovoy dogovor, podtvrjeniyasi bilan birga registratsiya xizmati kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Barchasi haqida ma'lumot